o'xshadi, omad keldi, omad kelmaydi, omadga buriladi. Men kutmayman omadni. If you have a skill, why you need luck? Why you need luck if you have a skill? Ya'ni sizda mahorat bo'lsa, nimadirga harakat bo'lsa, nima uchun siz omadni kutishingiz kerak? Bitta hodisa bilan aytaman. Bitta ayolgina toza kelin bo'lgan, toza kelinchakning uyiga bitta ilon kelibdi. Daraxtning ustida o'tirgan ekan va ayolgina uni ko'ribdi va uribdi. Keyin ilon aytibdi, "Meni urma, men hayotingdagi baxtingman. Agar meni ursang, men ketsam, hayotingdan baxt ketadi" desa, ayol kishi baribir uni uribdi. Uribdi va ilon ketibdi. Ayol kishi eriga yaxshi qarar ekan, yaxshi munosabatda bo'lar ekan, aytganini qilar ekan, ovqatlarini tayyorlar ekan va hokazo va hokazo. Juda ham ideal harakat qilar ekan. Ilonga aytibdi, "Ha, ketsang baxting ketadi" deganding, yana ket bu yerdan desa, endi ursang ham ketmayman degan ekan. Omad ham xuddi shunday, u keladi ketadi emas, harakat qilsangiz, mehnat qilsangiz, o'sha narsa sizning hayotingizga baribir kirib keladi.